Yurtimizda 2017 yılda matbuot sohasida matbuot erkinligi, ochiqlik borasidagi islohotlar aytish mumkinki 2018 yılda o'zini turg'unlik bosqichiga yetib qoldi, ya'ni biroz to'xtab qoldi. 2018 yılda avvallarida O'zbekistondagi eng katta elektron axborot resurslarining o'sha internetni ochmay qolishi va sayt egalari borib O'zbek Telekom bilan muloqotga kirishganlardan so'nggina ochib yuborilishi yoki o'sha aytish mumkinki 2018 yilning ikkinchi yarmidan boshlab o'sha matbuot erkinligi pastga qarab tusha boshladi. Bu narsa o'sha blogerlarning hibsga olinishi va O'zbekistonda erkin fikrning eng katta maydoniga aylanib qolgan Facebook va YouTube tarmoqlarining bloklanishi bilan bog'lash mumkin.